Bo'pti, o'rtog'im, man qilib yuboraman senga. Xo'p, boshlab oling. Kimga signal chaldingiz hozir? Ani qizga cholyapman-da, ko'zingga o'lamay ulgur, o't, biz yurishimiz kerak. Mr. Worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie. Just E? Nima bo'lyapti, aka? Hozir nimaga signal chaldingiz endi? Qurtim borda xotin qimillab turadi, chomasam bo'lmaydi. Tell 'em, baby, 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 baby. Fire. I tell 'em, baby, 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 baby. Aka yana bir marta signal chalsangiz, o'sha qurtingizni o'zim olib tashlayman. Yo, bunday tort rolga qarang, hozir avariya olib ketamiz. Elini ver, elini tutarım, tasalarım. Toza qilyapman. Xotin, men signal chomasam o'zimni kechira olmayman, xotin. Mazza. Xotin, qo'lim kuchib ketyapti, chomasam bo'lmaydi, xotin. Chalolmaysiz hamda. I'm a fire. Ayo, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rmay, o'l. Akalarim yaxshi ko'raman dedi, dedi. Uylandi, mana xotinini qo'yniga kirib ketdi. Massaj qil. Aka, uzrda, boshqa xonada ham bolalar bor, sal sekinroq. Nima? Sen bilasanmi bu o'yinni qancha kutganimni? Bo'ldi-da endi shu futbolni deb bolani ham qo'rqitdingiz. Akalar, bugun futbolni biznikida ko'raylik, kelinglar. Onam ham rosa sog'ingan. Ha, ko'zim go'laymay o'lgirlara. Shu onamga to'rtta anjam marojni ovolay deyishmadingmi? Ha, aya, ko'chada anjam marojnani qayerdan topamiz? E, o'chir uningda. Kalnikaga shunday kirsang, polkalarga terib qo'yibdi chiroyli qilib. Undan tashqari anjom bot deb yozsang ham shunday chiqazib beradi. Zakaz qilsang dastavka qilib beradimi? Shunchasini zakaz qilib qo'ygan ekanman. Ol, yeyish. Enangga baqashyapsanmi? Enangga to'y keldimi? Mana shuni tiqib olayman og'zingga. Turaringlar yo'qol shu uyga. Ha, yo'qol. Aylana. Ko'zimga ko'rmay, ifloslar. Yo'qol, yo'qol ko'zimga ko'rmay, yo'qol xatingni oldiga senlar. Nimaga yutkizib qo'yadi? Nimaga yutkizib qo'yadi? Choptoni bermaysanmi? Ketmaymanmi? Oyog'i qiyshiq. Ey! Uvillamay, muncha qilib ketish. Oq bulutday ko'nglim oppog'im ona. Qayerdadir xato qildimda. Ayol kishi ham g'urrayotami? Qaysi gunohlarim uchun? Voy dadasi, kechasi bilan xurrak otib uxlatmay chiqdingiz. O'zi ma'no nima? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? Qo'shni uyda nima hayvon boqyapsizlar? U kirib chiqyapti har kuni. Oy, dinozavrsan, dinozavrlar ham qirilib ketgan. Qo'shni ming bor uzr, bitta to'ng'iz baqirib turganimda hozir bo'g'izlab bo'lsa ham ovozini o'chiraman. Siz kiravering uyga. Hop. Ishqib bir o'qib ketmasa bo'ldi. Qaytib bu qo'rqinchli kinoga kirmayman. Haligacha qo'rqyapman. Uchtani ho'llab Voh, bu kabutarmi yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Avayla, avayla, sevgimni avayla, bu yurak. Voy dada, yaxshimisiz? Ha, rahmat qizim, ancha yaxshiman. Kuyov, siz yaxshimisiz? Shu beparasat kuyovim bor deb baxillarni qatga kiyishni ham bilmaydi. Qararo atamaskachi qaynotang. Mana shu jicha chimchiq chichib ketsa ham o'sha oh oh deb yotib olasiz, a? Vahima qilmay kuyov bola. Meni ko'rganda nima olib keldingiz? Mo'ni olib keldim, mo'ni. Helikopter, helikopter. Nevarangizni vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. A bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Kuyov bola, san narom yoting, siqilib qoldik. Juda bir beso'naqasizda. Mo shilanga nima qilyapti? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Ha, yo'q, o'zim qilaman. Yo, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb u kattasini olib kelganman-da. Voy voy, nima qilyapsiz? Qatirmang, dada, qatirmang. Kuyov bola. Qatirmang. Ha, onasini ham sen boshqa joyga ketib qoldi. Bilsangiz qilmaysizmi, ha? Voy. Kuyov bola, oling, bu narsalardan yeb o'tiring. Ko'chada ovqatlanib kelgandim. Shu yeganingizdan bir kosa olib kelmabsiz-da. Hamma tuz ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingizni yuming. Noto'g'ri qilganda ukolni. Voy, iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yapsizmi? Flavisni yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ammo zo'r suvda 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti, ey. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Dada, ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman hozir, aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman. Jinjir tozasi, magnitolani dodasi. Tog'a? Nima qilyapsiz, tog'a? Ha, kel jiyan. Hijom olyapti turdim hozir, ha? Jiyan, o'tirib tur, kofe ichib olay. Shakari kam bo'lib qopti-da. O'zi nimaga keluvding, jiyan? Ha, ayam jo'natdi, tog'ingdan ish o'rgandi. Bo'ldi, o'rgataman, qiynalib qolmaysanmi? I, qulog'ing shalpang qulog'mi? Hozir to'g'rilab qo'yaman. Qimirlamay tur, qimirlamay tur. Ha, ana, chippa chiroyli bola bo'lding, jiyan. Ketdik endi ishga. Vuy, tog'a, Flavis korxonasida ishlaysizmi? Hada, mososiramay o'tir, tushib ketasan. Vuy, tog'a, qiynalib qolmaysizmi? Men senga ani tirnoq o'stirib, qoshini laminatsiya qiladigan erkaklardan emasman. Tasha yana. Lekin jiyan, mana dushesligi o'ta qichiq chiqqan-da. Tog'a, tog'a, yordamingiz kerak. Mana shuni ikkiga bo'lib olish kerak. Mashina buzilib qoldi. Ha, bo'ldi, menda u. Tishni ikkiga bo'lib yubordi-yu. Usha uni. Hech narsa qilmaydimi, tog'a? Yosh bola ekan, qo'ying tog'a. Ish o'rganyapti, aralashdimi? Mana odamni sachi o'sadi-yu, jiyan. Sen xavotir olma, qo'lingdan o'sadi.